isyonkorlar nazorati ostida bo'lgan Idlib o'lim og'ushida. Shahardan yana 700 ming odam qochib chiqmoqda. Ular orasida shimol tomon yuzlangan Fetraviy oilasi ham bor. Suriya urushi boshlangandan beri bu eng yirik qochishdir. Fetraviy oilasi kelajagidan ham ko'ra o'tmishdan xavotirda. Biz qishlog'imizni tashlab Turkiya chegarasi tomon ketmoqdamiz. Bolalarimiz va ayollarimiz jonidan xavotirdamiz. Ular qo'llariga siqqan barcha narsani olishgan. Qaytishdan umidlarini uzishgan. Biz uyimizni harbiylar deb tashlab chiqdik. Harbiylar kim ortda qolsa, ularni o'ldirishadi. Bashar al-Asad kuchlari izma-iz kelmoqda. Ular tobora ko'proq hududlarni nazorat ostiga olishar ekan, havo hujumlari mintaqadagi manzarani butunlay o'zgartirib tashlamoqda. Dunyo Suriyadagi qurbonlar sonini sanamay qo'ydi. Idlibda buning imkoni ham yo'q. Mana bu matoda yana bir kuygan jasad. Kafir Nuranda ular Asad urush uchoqlari kelishini bilishardi. Qochib uylariga yashirinishdi. Ammo uy ularni himoya qila olmadi. Men bu jasadni taniy olmadim. Otammi, akammi bilmayman, deydi Abu Ahmad. Turkiya dastaklayotgan isyonkorlar va islomiy jangarlar Idlibni boy berishmoqda. Ammo bugun kichik g'alabaga erishdi ular. Tikuvchilarni urib tushirdilar. Bu helikopterlar. Mana bu tikuvchilar Asadniki, deydi u turk tilida. Begunoh bolalar, ayollar va odamlar ustidan bochkali bombalarni yog'dirishdi. Bu yerda o'liklarga ham tinchlik yo'q. Asad askarlari isyonkor qo'mondonning qabrini oyoq osti qilishib, o'zlarini filmga olishgan. Tiriklar uchun tahlikasiz daqiqa yo'q. Ahmad hozirgina uchoq hujumidan vayron bo'lgan uy ostidan olib chiqildi. Uning atrofida 17 kishi qurbon bo'ldi. Otash kesim uchun talab va yolvorishlar rad etilmoqda. 11 yashar Rim Abudning tanasini bomba parchalari yaralagan. U dod soladi. U va Ahmadning yaralari bitadi, ammo keyin nima bo'ladi? Keyin ular Idlibning boshqa bolalari kabi Turkiya bilan chegaradagi jamloqlarda qoladi. Bu yerdagilar unutilgan odamlardir. Idlib yordam so'ramoqda yana. Ammo dunyo Suriya va Idlibni unutgan.